Mana Sherali Jo'rayevga atalgan bitta hazil she'rim bor edi. Buni to'g'ri tushunasizlar deb o'ylayman. Hozir shuni aytib beraman. Qizlar sizga gul tutadi. Men turibman qarab. Yuragimda bir shum tuyg'u kezib turibdi shudan. Qizlar sizga gul tutmoqda. Men ketaman yayrab, qo'lingizdan o'sha gulni tortib olmoqqasizlar. Qator bo'lishib, tizilishib, mehrin ishqini aylatib, sara gullar sizlar qo'lingizga dastalab, ammo ular bilmaydilar, sizga shuncha gul emas, shuncha qizning ish nigohin ko'raverish oson emas. Menga qolsa gul tutmasdim. Yo'q, bu sizga maloldir. Agar men ham gul tutqazsam, sizga bo'ladi og'ir. Siz bilasiz, Mirzo Bobur o'tganida ko'chadan Mohim begim gul otgandir devaroshi oshkora. O'sha chog'da bir gul bilan shohni etgan mutala, nahot ushbu holat mening kelmas deysiz qo'limdan. Agar men ham gul tutqazsam, sizni qo'yib qo'ymasdim. Gulni tutgach gulni olgach mahshargacha ketardingiz men bilan. Shuning uchun qoshingizga gulla keldim atayin, mayli sizni bir qoshiqcha qoningizdan kechay. Rahmat, hayriyat. Mayli siz Mayli sizni o'zingizni qoldiraydi sahnada, gulingizdan bittasini o'zim olib ketayin. Rahmat. Omon bo'lsinlar. Rahmat. To'xtang endi xonim. O'zbek elini qadimdan madaniyatli, juda ham adabiyot, san'atni yuqori cho'qqisini egallagan xalq deydilar shu Ko'hna Turkiston. Shu xalqning farzandi shu singilchamiz agar shoir bo'lib ko'chaga chiqmoq niyati bo'lgan bo'lsa, o'sha Nodira begim Uvaysiylarni faqat g'azal yo'lidagi yo'lini bergan bo'lsin. Agarda oddiy bir shoir emas, bir uy xizmatchisi bo'lib shunday uyda o'tiradigan darajada bo'lsa, o'sha singilchamizga juda ham katta baxt, oilaviy xonadonida hech qachon g'am bo'lmasligini, farzandlari ko'p bo'lishligini hamda o'zini o'sha umr yo'ldoshiga bir umr vafodor bo'lib qolishligini tilaymiz. Şirin canım fida bulsun şel boylar qarashlarga yahi o'ynar yahi yayrab yahi so'ylab qarashlarga yahi o'ynar yahi yayrab yahi so'ylab buni rohat deb qalbi nishon olmoq hozirdir. Buni rohat deb qalbi nishon olmoq atışsın şey kaşlar okuncalar atışsın
boshing ostidagi ayyor nishonga sabab dursan yig'lab tirik kuylar qarashlar sabab bo'lding yig'lab tirik kuylar qarashlar tunu kun oy yosh yanglab Gözüm istiydi bu can Tünü